Ey, B ga o'tgin, B, bomba qo'y, ey. Aqllilik qilma menga, ey. Shahlo, mani uylarni tozalamaysanmi? Aqllilik qilma deyapman senga. So'yib yuboraman orqangdan hozir. Bo'ldi, o'zim tozalab beraman. E, bu idish bidishlarni yuvasanmi san? Dadasi, manimcha boshimda varikozim bor. Yomon qattiq og'riyapti. Qanaqa qilib bu holatda idish yuvishim mumkin? Shahlo, ovqat qilmadingmi? Доставка qilaylik, dadasi. Qanaqadir ko'nglim ayniyapti, yod hidiga. Go shawty, it's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fucking happy birthday. Go shawty, it's your birthday. We gonna party like it's your birthday. Ha, qatga? Bayram-ku, o'shanga tayyorgarlikda. Bu uylarni ko'rdingizmi, top toza turibdi. Ha, biz uchun toza qilib o'tirasizlar, a? Endi shunga bir hisob kitob qo'yaylik siz bilan. Nima dedingiz? Mayli, hisob kitob qilsang, ijtimo bermayman. Diskontgami? Ko'nglingiz sezibdi-da, bu yerda chegirmalar malikasi bo'lyapti. Men bu yerda malika bo'laman. Yuring. Buni qarang, 43 talik Premier televizori oyiga 198 880 so'm. Samsung пылесос i oyiga 98 880 so'm. LG 7 kilolik kir mashinasi oyiga 488 880 so'm. Premier микроволновка sini qarang, 58 880 so'm. Tekin degani почти. Elektrochoynak 28 880 so'm. Iltimos, hoziroq sotib olaylik shuni. E, xolasang, Samsung Galaxy S26 bor ekan. 12 oyga 1 788 880 so'm ekan. Yo'q, 17 Pro Max olib bering, oyiga 2 288 880 so'm ekan. Qarang, qarang, oldim mana bayramga menga. Nimaga hozir olding? Oylik tushgani yo'q hali. E, bu aksiya faqat 6, 7, 8 mart kunlari amal qiladi. Baribir sovg'a berishingiz kerak-ku. Yana qachon kelamiz mana bu diskonti Kadishodagi filialiga? Buni ichida yo'q. Kim aytdi ichida yo'q deb? Men aycha tekshirib oldim. Siz oylik to'lovini qiling. Kiring. Diskont, okay. Diskont.